Selamun aleyküm. YouTube ahlı, TikTok ahlı. Mana turdagi ustanogimiz Qozog'iston Almaty shahriga. Mana ustanogimizda o'rganish jarayoni, sinash jarayoni aniqrog'i. Bu Qozog' akalarimiz, Qozog'istonlik akalarimiz o'zlari shetdilar, o'rganishyapti. Sizga qalay? O'rganish jarayonlar yaxshimi? Bo'ladi, yaxshi barlar. Almatga ketamiz, Xudo xolasa stanovkini tayyorlayapti. Stanov tayyor bo'lsa, Xudo xolasa ketamiz Almatga. Yumushlar boshlanadi, Xudo xolasa. Ha, bolalar sinov ko'rmoqchiman. Ha. Mana var. Stolların 20 turi. Razmerlari. Razmerlari yozilgan. O'rganish jarayonlari ham bo'lyaptimi? O'rganyapsizmi Xudo xolasa? Yo'q, baribir o'rganib yotirmiz. Xudo xolasa bir jetida uylanib olsak. Ha. Undan olib ketamiz Samarqandga. Almatiga. Ko'ringlar, qiziqqanlar, olinglar meni. Dastavkalar qilib beryapti Xudo xolasa. Dastavkasi men. Arzan, arzan nandayda. Ha. Ana. Bu Almatiga, bu Chimkentga Xudo xolasa. Bu Chimkentdagi akamiz videoga tushmayman deydi. Ortiqcha turibdi. Videoga tushmayman deydi. Akamiz o'rganishyapti mana. Bu qo'yib qarab qasam deyiladi bu tilda. Bu xolasa ustanovlarimiz ideal chiqyapti. Profillari, turbalari, mana qalin materialdan bo'lyapti. Baquvvat, mustahkam, xudo xolasa. Bizni olib ketishgan akalarimiz hali ham telefon qilib turishdi. Materiallarni ham chiqarib yuboryapmiz. Stol mahsulotlarini, ko'za, gubka, hamma-hammasini. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol ushbu raqamga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. 99-99-99-89-97 raqamiga bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Stol ustunlarida o'rganish jarayoni bor bizda, bemalol seximizda o'rganishlari mumkin. Har xil fasonlar, hozir bizda 23 xil fason chiqaradi shular. Stol ustun o'rganish bepul. Ratan stoldan tashqari. Bemalol. Kep. Telefonda bo'lmasam aloqada ma'lumotga ega bo'lishlaring mumkin. Manzilda eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Bo'yli tumani Kamariq qishlog'i Mo'jal. Metan zapravka yonginasida. Qadrli do'stlar, hammaga rahmat. E'tiborlaringiz uchun, albatta bizni kanal rivojlanishi uchun, ommabop bo'lish uchun like tugmasini ayamasdan bosamiz. Keyingi videolar kutib qoling, xudo xolasa yangiliklarimiz bor. Hammaga rahmat.